Assalomu alaykum. Sports xabarlari kanaldasiz. Bu kanalda o'zbek va jahon sportiga oid eng so'nggi xabarlar birinchi bo'lib sizga taqdim etiladi. Kanalimizga obuna bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan boxabar bo'ling. Biz boshladik. Navas nima uchun Realni tark etganda? PSG darvozaboni Keylor Navas nima sababdan Realni tark etganiga izoh berdi. Ba'zida sen jiddiy qaror qabul qilishingga to'g'ri keladi. Menda Realga nisbatan faqatgina ajoyib taassurotlar qolgan. Biz Zidan bilan bitta oilaga aylangan edik. U yerda yutishimiz kerak bo'lgan barcha sovringa ega chiqdik. Biroq Xudo menga shuni ko'rsatma berdi. Qisiyotlarim va jamoadan ketishim kerakligini eslatdi va men qaror qildim, deydi Navas. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, cho'l vitamin maslasi, cho'l vitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Kuman Mbappe'ning rasmidan o'ziga xos usulda foydalangan. Barselona klubi bosh murabbiy Ronald Kuman Yevropa Chempionlar Ligasi nimchorak finalining javob bahsida o'z futbolchilarini o'ziga xos usulda ruhlantirgan. Niderlandiyalik murabbiy birinchi taymdan so'ng kiyinish xonasida Mbappe'ning rasmini o'z jamoasiga ko'rsatib, shu futbolchi parijliklarning yetakchisi ekanini va uni iloji boricha kuchli qo'riqlash kerakligini aytgan. Usain Bolt Messi va Ronaldodan birini tanladi. Yamaykalik taniqli sprinter Usain Boltdan Barselona sardori Lionel Messi yoki Juventus forvardi Cristiano Ronaldodan birini tanlashni so'rashdi. Bunday savollarga javob berishga qiynalaman, chunki Argentina terma jamoasiga muxlislik qilaman, ammo shu bilan birga Cristiano Ronaldoning ashaddiy muxlisiman. Mankuniyaliklarga muxlis bo'lganim uchun unga Myuda o'ynagandan beri qoyil qolaman. O'ylashimcha, Ronaldoda Messidan ko'ra ko'proq narsa bor, chunki u bir vaqtning o'zida bir nechta ligalarda o'z buyukligini isbotladi. Shu tufayli Ronaldoni tanlayman. Shuningdek, Mbappe kabi iste'dodli yosh futbolchilar ham ko'p. Ularni kuzatish qiziq bo'ladi, deydi Bolt. Murabbiy Yevropaga ketmoqchi bo'layotgan Umarovning xarakterini sindirmoqchi. Rossiya, Ukraina, Belarus va hatto Qozog'iston chempionatlari o'zbekistonlik futbolchilar uchun Yevropaga yo'l ochish imkoniyatiga ega ekani bugungi kunda hech kimga sir emas, chunki bu mamlakat ligalaridagi yetakchi klublar Yevrokubiklardagi ishtiroki orqali futbolchilarga o'zini yevropalik mutaxassislarga namoyish qilishi mumkin. Jumladan Eldor Shomurodovning Rossiya Premier Ligasidan Genoaga, Jasur Yaxshiboyevning Belarusdagi muvaffaqiyatli mavsumdan so'ng Polsha chempioni Legiyaga o'tgani yuqoridagi fikrimizga dalil bo'la oladi. Aslida hamyurtlarimizning Yevropaning kuchli chempionatlarini ko'zlayotganda quvonishimiz kerak. Lekin Yevropaning kuchli yoki o'rta miyona ligalari to'g'ridan-to'g'ri O'zbekistondan biror futbolchini transfer qilishiga hech kim ishonmaydi. Shu bois o'zbek futboli tarbiyalanuvchilarining maqsad sari yurishlarini Rossiya, Belarus va Ukraina jamoalaridan boshlayotganini oqlash mumkin. Yevropaning kuchliroq chempionatlarga ketishi mumkin bo'lgan futbolchilardan biri Shahboz Umarovdir. Bu futbolchi Belarusdagi ikkinchi mavsumini juda muvaffaqiyatli boshladi. Uning bu yilgi maqsadi ham aniq: chempion bo'lish, eng ko'p gol urish va golli paslar bo'yicha ham yetakchiligini ko'rsatish. Hozircha natija yomon emas. 3 uchrashuvda 3 gol. Batis Sekinasta o'zbek legionerga bog'lanib qolmoqda. Aslida ham bari respublikalar Shahbozni yetakchi roliga taklif etgan. Xorijiy nashrlarning yozishicha Umarovning ham ko'kna qit'aning kuchliroq chempionatiga olib ketishlariga shubha yo'q. Vaqt kelib Umarovning ham Yevropa klublariga o'tganini ko'rishimiz shubhasiz. Buning uchun u maydonda mahoratini ko'rsatishda va Gomel darvozasiga kiritilgan 2 chiroyli gol singari boshqa bellashuvlarda ham raqiblar darvozasini ishg'ol qilishda davom etishi kerak, deb yozadi soccer365.ru sayti jurnalisti Anton Martisvich. Batining haqiqiy topilmasi deb baholanayotgan Shahboz Umarov o'zi qahramon bo'lgan Gomelga qarshi o'yinni boshlang'ich tarkibda boshlamadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Borispliklar bosh murabbiyi Vitaliy Zhukovskiy o'zbek futbolchisiga nisbatan tarbiyaviy usul qo'llagan.
Birinchi turda Sulusk darvozasiga jamoasining ilk golini urib, asosiy figura ekanini ko'rsatgan Shahboz Umarov Dinamo Brest'ga qarshi o'tkazilgan va hisob ochilmagan ikkinchi o'yinda murabbiyga yoqmaydigan xarakterni ko'rsatgan. Murabbiy nazarda Brest'dagi bellashuvda yaxshi o'ynay olmagan legioner emas, bahs davomida jamoa yetakchilaridan biri Pavel Nihaychik bilan qulay pozitsiyadagi jarima zarbasini ijro etishni talashib qolgan. Aslida tajribali murabbiy Vitaliy Zhukovskiy avval ham Shahboz Umarovning xarakteri o'ziga xosligini inobatga olib, u bilan jiddiy shug'ullanish lozimligini, shunda o'zbek futbolchisi yanada kuchayishini ta'kidlagan edi. Mutaxassislar Umarovning salohiyatini yanada ko'proq namoyon qilish uchun u o'yin bobida barqarorlikka erishishi va emotsional nuqtai nazardan o'zini nazorat qilishni o'rganishi kerakligini aytmoqda. Biroq yaxshi bilamizki, sportda inson xarakteri ko'p narsani hal qiladi. O'ziga xos xarakterga ega bo'lgan sportchilar o'ziga ko'proq ishonadi. Mas'uliyatni bo'yniga olishdan qo'rqmaydi. Jamoani ortidan ergashtira oladi. Assalomu alaykum, futbol muxlislari, futbol bo'ladi mana Omonxonda. Toshkentliklar qaray yutib ketayapti. Xudo, nima qilaylar? Haqiqat bormi? Katta rahbarlar, Ermatov, sport qo'mitasining rahbarlari, Toshkentdagilar, 11 yog'idi ku. Kim qaraydi vaqtda ko'rga? Futbol muxlis ko'rib turibdi. Namanganda VAR qo'l keldimi yoki band berdi? Kecha Navbahor Paxtakor to'qnashuvi muxlislarda ikki xil taassurot qoldirdi. 69 yoshli Viktor Jalilov shogirdlari Peter Xyustra boshchiligidagi amaldagi chempionlarga qarshi munosib turib bera oldi. O'yin keskin kurashlarga boy o'tgan bo'lsa-da, masalani VAR hal etdi. Keling, ushbu bahs va hakam qabul qilgan qaror haqida biroz suhbatlashamiz. Temp yuqori. Namanganda Toshkent klublariga noqulaylik tug'dirishi mumkin bo'lgan eng katta omil muxlislar. Bu uchrashuvda ham ular o'z ishini a'lo darajada bajardi desak adashmagan bo'lamiz. Arenadagi fanatlarning olqishlari sababli Navbahor kecha bo'yidan ham baland sakray oldi. O'zining tartibli o'yini va maydon markazini boshqarishi bilan ajralib turuvchi Paxtakor tuzgan rejalarning 70% ish bergani yo'q. Chiran kiritgan goldan so'ng Navbahor ikkinchi bo'limda to'liq agressiv pressing uyushtirishni boshladi. Futbolchilar raqibni Sanjar Quvatov darvozasi oldida kutib olish uchun zonalarni berkitdi. Bu Paxtakor singari chiziqlardagi bog'lamlari mustahkam bo'lgan jamoaga qarshi ish bergani tahsinga sazovor. Jamoa jipslashgan holda harakat qildi. Oqibatda Paxtakor hujumga chiqishda qiynaldi. Bir necha bor Quvatov bo'sh zonalar yo'qligi uchun to'pni oldinga tepib yuborishga ham majbur bo'ldi. Xo'sh, penalti bormidi? Bu mavzu juda ham bahsli ekanligi aniq. Sababi hakam video takrorini kamida 10 marotaba ko'rdi. Uzoq o'yladi va 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Vaziyatni tahlil qilar ekamiz, birinchi navbatda Sardor Rashidovning mahoratiga qoyil qolmaslikning imkoni yo'q. Rashidov aynan penalti ishlash maqsadida himoyachilarni aldab o'tishga urindi. Raqibning oyoqlari to'piqiga tekkanini his qilgach, chiroyli yiqilib berdi. Bu vaziyatni uni ayblash noo'rin. U Paxtakor futbolchisi va klub g'alabasi uchun qo'lidan kelgan barcha ishni qilishi shart. Sardor o'z xalqaro tajribasidan juda ham unumli foydalandi. Hakam esa o'sha kichik kontaktni penaltiga aylantirish borasida bir necha daqiqa ikkilanib qoldi. Va holanki o'yin tempi va Rashidovning harakatlaridan kelib chiqsak, penalti belgilamaslik uchun hakamda imkoniyat yo'q edi. Sardor barchasini shunday professional amalga oshirdiki, Firdavs Nor Safarov nima qilishini bilmay qoldi. Himoyachi va Rashidov o'rtasida kontakt bor edi, ammo bu penaltiga 100% tortadimi? Katta ehtimol bilan yo'q. Biroq sportda salpal degan atama yo'q. Biror bir futbolchi salgina gol urish yoki ozgina qo'pollik qilishi imkonsiz. Aniq faktlarga suyanadigan bo'lsak, kontakt bor edi. Bu holat penaltiga 100% tortmasligi ham rost, ammo yuqorida aytilgandek futbolda ozmoz kontakt bo'lishi mumkin emas. Tanganing ikki tomoni bor. Qaysidir ma'noda o'yin taqdirini hal etgan hakamni oqlash mumkin, biroq bahsli vaziyatlarning negativ ta'siri ham mavjud. Ishonchsizlik, norozi kayfiyat va yo'qolgan intriga. Bunday holatlar faqat bizning chempionatda sodir bo'lmaydi.
APL La Liga singari yetakchi birinchiliklarda ham uchrab turadi. Fojia yasash yoki boykot e'lon qilishdan hech kimga naf yo'q. Shunchaki kurashda davom etish kerak. Maydondagi plastik idishlar, janjal yoxud Namangandagi asabiy o'yindan fotogalereya. Superliga 5-turdan o'rin olgan ilk uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. O'yinda Paxtakor so'nggi daqiqalardagi penalti sabab g'alabani ilib ketdi. Ushbu g'alabadan so'ng peshqadam Paxtakor o'z ochkolari sonini 15 taga yetkazib olgan holda eng yaqin ta'qibchisidan 5 ochkoga o'zib ketdi. Navbahor esa 4 ochko bilan 11-o'rinda qoldi.